Olim Murat, assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Yangi yer qishlog'ida 9 sotida yerimiz sotiladi. Bu joyimiz katta avtomagistral yo'l bo'yida joylashgan. Bu joyimiz mana katta yo'l bo'yida joylashgan. Bu yer qismimiz yo'l bo'ylab uzun joylashgan. 9 sot yer maydoni har qanaqa holatda biznes qilsa bo'ladigan joyda katta yo'l bo'yida joylashgan. Yer maydonimiz sotiladi. Egalari raqamlarini kommentariyda qoldirib o'tamiz. Bu yerimizni joylashgan qismi. Agarda kimga qiziq bo'lsa, kelib ko'rishliklaring mumkin. Do'stlar, katta yo'lni bo'yida joylashgan joy arzon narxda sotiladi. Bu yerimizni ko'rinish qismi. Yerimizda bitta tip xona mavjud. 2 sotilik. Jami 9 sotilik yerimiz. Egalar raqamlari va narx-navolarini kommentariyada qoldirib o'tamiz. Kimga qiziq bo'lsa, kelib shaxsan egalari bilan baraka qilishliklaring mumkin. Sarqo'rg'on Begobod katta avtomagistral yo'li bo'yida joylashgan yangi yer qishlog'ida. Do'stlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.